بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله سبحانه وتعالى حمد سنالر Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemge salatu salamlar. O zatının sahabelerden Allah Ta'ala özü razı bugün olsun. Ve kıyametke kadar şu zatlarge hak yolda tabi bulgen barca İslam ümmetige Allah'ın nusreti, necatı ve rahmeti olsun. İnşallah bana sohbetlerimizi berdavan buluşluğu Allah Subhanahu wa Ta'ala'nın fazlı bilen devam etip durdu. Bugungi suhbatimizni inshaalloh Qur'oni Karimning tafsiri va uning bosqichlari to'g'risida qisqaroq shu suhbatni uyushtirmoqchi bo'ldik. Bu mavzu ham Qur'on ilmlari mavzusiga doir mavzulardan sanaladi. Zotan Qur'oni Karimni bilish, Qur'oni Karimni tushunish va unga amal qilishlik uning ma'nolarini, tafsirlarini bilmasdan turib yoki Qur'oni Karim nozil bo'layotgan davrdagi zotlarning Qur'onga aytgan ma'nolarini o'rganmasdan, bilmasdan turib imkonsiz hisoblanadi. Shuning uchun albatta Qur'on ilmlari borasida so'z ketar ekan, uning tafsiri, unga berilgan ma'nolar va eng ishonchli ma'nolar kimlar tarafidan berilgan va kimlarning tafsirlariga, ma'nolariga suyanish ma'qul hisoblanadi va bu mavzu doirasida kimlarga suyanmaslik kerakligini ham bilishlik o'ta muhim mavzulardan biri hisoblanadi. Shuning uchun ulamolar eskidan, qadimdan bu mavzularga alohida ehtimom qaratishgan, alohida vaqt mavzu ajratishgan. Zotan to bugungi ummatni hozirgi holatigacha bo'lgan 1400 yillik ulkan katta karvon orasida har xil o'zlari botil aqidalar bilan, botil tushunchalar bilan Qur'oni Karimni oldilariga qo'yib olib, o'zlarining fikrlari, o'zlarining tafakkurlari bilan xohlagan ma'noni aytib, o'zlarining botil aqidalariga dalil sifatida Qur'ondan foydalanmoqchi bo'lganlar talaygina uchragan. Va bularga albatta eng yaxshi javobni ahli sunna val jamoa ulamolari berishgan va ularni botil ekanliklarini bugunga qadar har asr, har davr, har zamonda isbotlab kelishgan. Ana shu isbotlash jarayoni, isbotlash manhalasini bitta bosqichi, ya'ni bitta ko'chasi tafsir ilmini bilish. Tafsir ilmi nima? Tafsir va uni bosqichlari nimalardan iborat? Shularni bilish kerak bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimni payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamga arabiy lug'atda nozil qildi. Arabcha Qur'oni Karimni o'zida buni alohida ta'kidladi va bunga ummatni, ya'ni Qur'on nozil bo'lishligida arabiy lug'at asos ekanligini Alloh taolo alohida tasdiqlab aytadi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qawmihi liyubayyin lahum. Bu İbrahim surasini 4-chi oyati ekan. İbrahim surasining 4-chi oyatida Alloh taolo aytayaptiki, biz biror rasulni, biror payg'ambarni yuborgan bo'lsak, albatta uni o'zining qavmining tilida yubordik. Demoqda. Ya'ni bu nima degani? Payg'ambarlar doim o'z qavmiga ular tushunadigan til bilan kelishgan. Ular qandaydir ajoyibot, g'aroyibot bir narsa olib kelishmagan, balki qavm tushunadigan tilda xabar olib kelishgan. Alloh subhanahu va taoloning vahiysini olib kelishgan. Shu tartib payg'ambar sollallohu alayhi va sallamga yetib kelganda, payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam bil ittifoq hamma biladigan haqiqatlardan biri arab bo'lganlar. Arabni Quraysh qavmidan bo'lganlar, Bani Hoshim urug'idan bo'lganlar. Arab tilini eng xullasi, ya'ni eng asli hisoblanishgan qavmdan bo'lganlar. Va u zotga vahiy qilingan Qur'oni Karim ham arab tilida nozil bo'lgan. Bunga ham Alloh taolo alohida ishora qilib aytadi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim.
İnna enzelnahu Kur'anan arabiyyen leallekum ta'kilun. Elbette biz, deydi Allah Teala bu Yusuf suresinin 3. ayeti. Yok, Yusuf suresi 2. ayeti iken. Bunda aytibdi ki Allah Teala, elbette biz buni, ya'ni vahiylarni Qur'onan arabiyyan, arabiy Qur'on sifatida nozil qilyapmiz. Nozil qildik. La'allakum taqilun, shoyat aqlilarni ishlatsanglar, dedi. Ana musulmon inson aqlini ishlatadigan narsalardan biri Qur'oni Karimning arabiy ekanligida ekan. Bu ma'noni quvvatlash, bu ma'noga qanday qilib aql ishlatishimiz mumkin degan savol tabiiy tug'iladi va bu savolga Qur'oni Karimning arabiy ekanligi har qanday aql egasini o'ylantirish kerak. Yuqoridagi oyat karimani bu oyat karimi ochiqlab beryapti. Har bir payg'ambar o'zini qavmiga o'zini tilida kelgan, o'zini tilida gapirib kelgan. Va payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam arab bo'lganliklari uchun Qur'oni Karim arabiy holda nozil bo'lyapti va bu arabiy nozil bo'lganligi uchun insonlar la'allakum taqilun, shoyat aqlilarni ishlatsanglar, deyapti Alloh taolo. Oldin ham ba'zi suhbatlarda shunga ishora qilib o'tgan edik, mana bugungi kundagi adashgan toifalardan sunnatni tan olmaymiz, biz faqat Qur'on bilan amal qilamiz, deyayotgan ba'zi nusxalarga shu oyati karima o'ta chiroyli tarsaki bo'ladi. Qur'oni Karim arabiy nozil bo'layotgan ekan, aqlilarni ishlatinglar. Ya'ni sizlar faqat Qur'on bizga kifoya qiladi, sunnat kerak emas deydigan bo'lsanglar, unda arabiy holida Qur'onni aytinglar, bo'ldi. Nima qilasizlar unga ma'no aytib? Bu uslub, bunga o'xshagan botil aqidalarni oldinga suradigan toifalar Qur'oni Karimga ergashamiz degan bir haqiqatni gapirib, ortidan Qur'oni Karimga aytadigan ma'nosi bilan odamlarni adashtirmoqchi bo'lishadi. Qur'oni Karimga aytilayotgan ma'no kim tomonidan aytilayotganini bilmagan odamlar aksar holatda botilga ergashib ketib qolishadi. Chunki tarixdan bugunga qadar adashib botil aqidalar bo'yicha toifalarning barchasi qandaydir haqiqiy bir da'vo bilan, haqiqiy shiorlar bilan, bugungi til bilan aytganda sloganlar bilan chiqishgan. Biz faqat Qur'onga amal qilamiz. Bizni dasturimiz faqat Qur'on, faqat Qur'on bizga amal bo'ladi degan da'volar bilan chiqishgan. Gaplari haqiqatga o'xshaydi, lekin Qur'onga ma'no aytishayotgan paytlarida o'zlarining botil aqidalarini odamlar ichiga singdirishga urinishgan. Mana shu singdirishlik, botil aqidalarni odamlarga tarqatishlik, yoyishlik, yuqtirish ma'nosini ahli sunna va jamoa ulamolari ilmiy maydonda haqiqiy asoslar bilan chippakka chiqarishgan va ularni botil aqidalarini sindirib tashlashgan. Bugungi kunda ham shu. Mana faqat bizga Qur'on yetadi degan gap yo'q, zo'r gapga o'xshaydi. Lekin Qur'oni Karim senga yetadigan bo'lsa, nima uchun uni arabcha holida tashamasdan uni o'zbekchaga tarjima qilyapsizlar? Nimaga uni, demak, turk tiliga tarjima qilyapsizlar? Nima uchun odamlarga Qur'onni o'zi yetarli bo'lsa, arab tilini o'zi bilan kifoya qilmayapsizlar? Vaholanki Qur'on o'zi aytib turibdi, la'allakum taqilun. Biz uni arabiy Qur'on nozil qildik, aqlilarni ishlatmaysizlarmi, deyapti. Qur'on kifoya bizga deydigan toifalar yana nima deydi? Qur'oni Karimni tushunish oson. Unga alohida ulamolar kerakmas, mullalar kerakmas, imomlar kerakmas, sahobalar kerakmas, payg'ambar kerakmas, deyapti bular. Ha, payg'ambar kerakmas ekan, sahobalar kerakmas ekan, sunnat kerakmas ekan, nima uchun bizga kamolini yo'ldosh kerak? Nima uchun? Bizga kamolini yo'ldosh ham kerak emas unday bo'ladigan bo'lsa. Arabcha Qur'onni bering qo'liga, o'qisin, o'zi tushunib ketaversin. Ana mavzuning botil ekanligini bir gapni o'zini tahlil qilish bilangina anglash mumkin. Bizga bu botil aqidadagi odamlar kerak emas. Bizga payg'ambar sollallohu alayhi vasallam keraklar Qur'onni tushunishimiz uchun va ularni davomchilari bo'lgan, o'sha Qur'on nozil bo'layotgan davrda yashagan sahobalar kerak. Ana shu o'sha sahobalarni tafsirlari bizga kerak. O'sha katta madrasa,
islomni eng tarixdan bugunga qadar mustahkam asosga qurilib yetib kelgan madrasa bor ekan, bu ummat hech qachon to'g'ri yo'ldan adashmaydi. Bu ummatning aksari, asosiy jamoasi sof yo'lda, sof aqidada, to'g'ri yo'lda qiyomatga qadar davom etadi. Bunga hadislar bir necha o'rinlarda ishora qilgan. Yana bir joyda Alloh taolo aytayaptiki, bu Hadid surasi. Yo, Hadid emas ekan. Shuara surasi 192-195 oyatlarda Alloh subhanahu va taolo marhamat qiladi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Wa innahu latanzilu robbil alamin. Nazala bihir ruhul amin. Ala qalbika litakuna minal munzirin. Bilisanin arabiyyin mubin. Sadaqallahu alazim. Mana Qur'oni Karim haqida Alloh taolo aytayaptiki, bu robbil alamindan nozil bo'layotgan kitob, vahiy. Uni ruhul amin olib kelyapti. Ruhul amin bu Jibril alayhissalom olib kelyapti. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga, ala qalbika, ey Muhammad alayhissalom, sizni qalbingizga nozil qilyapti buni Alloh taolo Jibril alayhissalom vositasida. Nima uchun? Litakuna minal munzirin. Ummatingizni ogohlantirishingiz uchun, odamlarni ogohlantirish uchun sizga Alloh taolo bu Qur'onni nozil qilyapti. Nima tilda nozil qilyapti? Bilisanin arabiyyin mubin. Ochiq, oydin arab lisonida nozil qilyapti. Qarang, Qur'on bir-birini quvvatlayapti. Arab tilida nozil bo'lganligiga qayta-qayta ishora qilyapti Alloh taolo. Demak, arab Qur'onni to'g'ri tushunish, Qur'ondagi hukmlarni to'g'ri qabul qilish uchun albatta arab tilini bilish yoki arab tilini biladigan insonlardan, ya'ni arabiy matnga hokim bo'lgan insonlarga murojaat qilish bilan yuzaga keladi. Chunki Qur'oni Karim o'zi ogohlantiryapti, bu arabcha kitob bu deyapti. Arabcha vahiy deyapti. Demak, buni bilish uchun albatta o'sha zamon payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning so'zlari va o'sha zamonda yashagan sahobalarning so'zlariga muhtojlik tug'ilishligiga ishora qilyapti. Mufassirlarimiz, Ahli Sunna va jamoaning mufassirlari bu oyatlarni tafsirlarda aytishganki, Qur'oni Karim mutlaq arab tilidami degan savol tug'ilishi tabiiy. Ba'zi mufassirlar Qur'oni Karimda boshqa lug'atlar borligini aytishgan. Misol uchun, mufassirlardan Ibn Jarir Tabari o'zlarini tafsirlarida ba'zi oyatlarni keltirib, bu oyatlardagi mana bu lug'at falon habashiylarni lug'atidan deganlar. Misol uchun, yu'tikum kiflayni min rahmati. Hadid surasi 28 oyatdagi yu'tikum kiflayni dagi kiflayni kalimasini, kifl kalimasini arabcha emas deganlar. Ya'ni o'zlari emas, shunaqa bir gap yuradi, bu kiflan du'afan minal ajr bilisanil habashiyati deb habashati deganlar. Habashlar tilida, ya'ni habash millatining tilida kiflon kalimasi du'afon arabchadagi du'afon minal ajr ajrdan bo'lgan ikki ko'plik, ya'ni du'af bir necha barobar ortiq degan ma'nolarni beradi degan. Habash tilida deb u kishi rivoyatni keltirgan. Yana bir joyda boshqa bir oyatni aytib, buni ham falon lug'atda deganlar. Ba'zilar masalan tannur kalimasi bor, buni lug'ati turk deyishgan, turk lug'atidan kelgan va boshqa shunaqa gaplarni gapirishgan. Lekin xulosa o'raloq oxiriga kelib aytishganki, Qur'oni Karimdagi ishlatilgan lug'atlarning barchasi arab mezoniga ko'ra arabcha lug'at hisoblanadi. Qur'oni Karim mutlaq arabiy qavm tiliga nozil bo'lgan va buni ichidagi ba'zi kalimalar boshqa millatlarning tilida ham ishlatilishligi yoki shunaqa bo'lishligini ular Qur'oni Karimdagi mutlaq arabiy nozil qilyapmiz degan oyatlariga zid ma'noni kasb qilmaydi deyishgan. Demak, biz tushundik. Qur'oni Karim arabcha nozil bo'lgan ekan va bu arabiy Qur'onni biz tushunish uchun o'sha Qur'on nozil bo'layotgan zotga, payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning tafsirlariga muhtoj ekanmiz.
Demak, payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamga ehtiyoj tug'ilishligini bitta shubhasi yo'q. Mana bu besunnatlar takrorlayotgan yoki boshqa bir adashgan firqalar, adashgan toifalar takrorlayotganidek, ular aytayotgan ma'noga to'g'ridan to'g'ri ilmiy haqiqat deb ergashib ketmasligimiz kerak. Chunki Qur'oni Karim arabiy nozil bo'lgan. Arabiy nozil bo'lgandan keyin islom dini san'atga qurilgan. Ya'ni bugun biz qaysi Qur'oni Karim oyatlariga ma'no aytadigan bo'lsak, albatta, albatta o'sha ma'nolarni o'zimizni ijtihodimiz, o'zimizni fikrimiz bilan haqiqat deb oldinga surmasligimiz kerak. Tafsirni bir qancha bosqichlari bor. O'sha bosqichlardan o'tmasdan turib, u Qur'oni Karimdagi oyatlarga ma'no aytishlikka shoshilmasligimiz kerak. Zotan yana qaytarib aytamiz, adashgan firqalarning barchasi Qur'oni Karimdan o'zlariga oyatlar topishgan va o'sha oyatlarga ma'no aytishda o'zlarini adashgan botil aqidalarini o'rtaga tashlashgan. Mana deylik, birinchi adashgan toifalardan eng ko'zga ko'ringani shiyalar. Shiyalar o'zlari Qur'oni Karimga ma'no aytishlikda o'zlaridan oldingi payg'ambar sallallohu alayhi vasallam yashagan davrdagi sahobalarning deyarli 95%ini yo'qqa chiqarishgan. Ya'ni kofir deyishgan. Payg'ambar alayhissalom dunyodan o'tganlaridan keyin ahli baytdan boshqa, ahli baytni atrofidagi sahobalardan boshqa deyarli barchalari kofir bo'lishdi va ulardan hadis olib bo'lmaydi deyishgan. Natija nima bo'lgan? Ular hadis va Qur'oni Karimdagi Qur'oni Karim oyatlariga ma'no aytishlikda o'zlarini shaxsiy fikrlaridan kelib chiqib ma'no aytishgan va bugungi kundagi eng ko'zga ko'ringan bid'atchi qavmlardan biri shiyalar shakllangan. Tushunarlimi? Demak, boshqa toifalar ham shu. Xavorijlar, misol uchun, xavorijlar inil hukmu illa lillahni aytishayotganda Qur'ondan oyat aytishgan. Qur'oni Karimni ular dalil qilishgan o'zlarini botil aqidalariga. Lekin ma'no aytayotgan paytda o'sha ma'nodan qasd maqsadlari botil bo'lgan. Hazrat Ali radhiyallohu anhu ularni bu gaplariga al-kalimatu haqqun walakin urida biha al-batil deganlar. To'g'ri, aytayotgan kalimalari haq, oyatdan aytayaptilar, oyatning gapi. Lekin bu oyatning ma'nosidan botilni qasd qilishyapti deganlar. Mana Hazrat Ali radhiyallohu anhu ni botil aqidalariga ko'rsatgan javoblari. Demak, yana nimaga ahamiyat beryapmiz? Ya'ni biz Qur'oni Karimni arabiy nozil bo'lganligini bildik. Qur'oni Karim arabcha nozil bo'lgan va Qur'oni Karim arabcha nozil bo'lgandan keyin kimga nozil bo'lganligini bilishimiz kerak. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga nozil bo'lgan. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamni taniganimizdan keyin u zot o'sha davrda yashayotgan sahobalarni yaxshi tanishimiz kerak. Va hayot davrliklarida Qur'on nozil bo'lgan paytdagi insonlarning tafsiriga muhtoj ekanligimizni doim bilishimiz kerak. Demak, payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamdagi Qur'oni Karimni tafsiri. Tafsir o'zi lug'atda bayon ma'nosini beradi. Bayon, ya'ni bir narsaning ma'nosini ochiqlab berish, ya'ni bir narsaning ma'nolarini bayon qilib berishni tafsir deyiladi. Masalan deylik, bir kalimaga tafsir aytsangiz, o'sha kalimani 100% murodini topolmasligingiz mumkin. Lekin o'sha kalimaning maqsadi, bayoni nima ekanligini tafsir orqali bilinadi. Tushunarlimi? Tafsir bilan ta'vil o'rtasida ozgina murodi farq bor. Ta'vilni ham ulamolar tafsir degan, mana hazrati sahobalardan Ibn Abbos radhiyallohu anhumoga payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam duo qilganlarida allimhu ta'vil deganlar. Faqihhu fid-din va allimhu ta'vil deganlar. Ya'ni bu Ibn Abbosni ey Alloh fiqhda faqih qilgin va tafsirni bunga ta'lim qilgin, buni ilmini ta'vil degan. Allimhu ta'vildan murod tafsir, ya'ni tafsirda buni ta'lim bergin deb Alloh taologa duo qilganlar. Ashabdagi tafsir ma'nosi ta'vil, ma'nosi tafsir. Bu mavzu endi sal uzunroq, uni ham mavzu o'rni kelganda yana gaplashamiz. Tafsir, ta'vil bular murodif so'zlar, ya'ni sinonim so'zlar. Unisi buni o'rniga, bunisi uni o'rniga o'tadi. Ikkalasi yonma-yon kelgan paytida ikki xil ma'noni beradi.
tafsirini alohida joyda ishlatsangiz, taviliga ham ma'nosini ishlatish mumkin. Tavilni alohida ishlatsangiz, uni ham tafsirga ishlatish mumkin. Lekin bir joyda tafsir va tavil deyilsa, ikkitasi yonma-yon kelganligi uchun ikki xil ma'noni ifoda qiladi. Demak, tafsir biz bilganimiz payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan to bizgacha kelgan Qur'oni Karim tafsir jarayonlarini o'z boshidan o'tkazgan. Va mana shu jarayonlar ichida eng haq bo'lgan tafsirlar qanday jarayonlarga, qanday qoidalarga, qanday asoslarga ega, buni albatta bilishimiz kerak ekan. Bo'lmasa qayerdagi bir arab tilini bilmaydigan, ingliz tilida maktabda dars bergan, kecha boshqa bir toifa chiqsa unga chiqib men o'sha toifadanman degan, bugun boshqa bir toifa chiqsa bugun o'sha toifaga o'zini bog'lab 3-4 so'm pul uchun yoki bir mansab maqom uchun o'zini sotayotgan odamlarning taviliga, tafsiriga umuman e'tibor qaratmaslik kerak. Tafsir masalasi juda nozik masala. Qur'oni Karimni tafsiri to'g'risida so'z yuritadigan odam nimalarga ahamiyat berish kerak? Yoki tafsir Qur'oni Karimning ma'nosidan hukm olayotgan odam nima asosda hukm olish kerak? Buni bilish kerak. Bilmasdan turib gapirishlik insonni dunyosini ham, oxiratini ham kuydirishi ehtimoli bor. Shuning uchun bundan juda ham ehtiyot bo'lish kerak. At-tafsir fi ahdin nabiy sallallohu alayhi vasallam ashabihi degan alohida boshliq, ya'ni sarlavha bor. Bu sarlavhaning ma'nosi nabiy sallallohu alayhi vasallam davrlarida tafsir ilmi qay ahvolda bo'lgan, qanday bo'lgan va sahobalar davrida bu tafsir ilmiga qanday ahamiyat qaratilgan. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam davrlarida tafsir ilmini mushkiloti bo'lmagan. Mushkil tug'ilsa, bir sahoba bir oyatning ma'nosiga tushunmay qolsa, darrov kelib payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan so'ragan va uni payg'ambar sallallohu alayhi vasallam ma'nosini tushuntirib berganlar. Va bu tushuntirib berishlik payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning ko'p vazifalardan biri hisoblangan. Qur'oni Karimning alohida ishorasiga ko'ra Alloh subhanahu va taolo payg'ambarimizga Qur'onni bayon qilib berishlik, tafsir qilib berishlik vazifasini alohida yuklagan. Qur'onning ilk oyatlarida payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Qur'on nozil bo'layotganda yodlab olayin deb tillari bilan takrorlayotganda Alloh taolo "La tuharrik bihi lisanaka lit'ajala bih" Qur'oni Karimni tezroq yodlab olishlik ma'nosida tilingizni harakatlantirmang. "Inna alayna jam'ahu va Qur'anahu" Bu Qur'oni Karimni sizda muhofaza qilish, saqlab qolishlik va uni qiroat qilib berishlik bizning zimmamizda. "Fa idza qara'nahu fattabi' Qur'anahu" Qachon sizga Qur'on tilovat qilinsa, o'qilsa, Qur'onga ergashing, ya'ni qiroatiga ergashing, quloq soling. Summa inna alayna bayana. So'ngra uni bayon qilib, ma'nosini ochiqlab tushuntirib berish bizning zimmamizda, deyapti Alloh taolo. Mana shu ma'noda Qur'oni Karimni ilk tafsiri Qur'onni o'zida bor. Ya'ni Qur'oni Karimni qanday tafsir qilinadi desa, ilk tafsir Qur'onni o'zi bilan tafsir qilinadi. Mana shu oyatda shunga ishora bor. Alloh taolo biz o'zimiz Qur'oni Karimni bayon qilib beramiz, deyapti. Nabiy sallallohu alayhi vasallam Qur'oni Karimni jumlatan tamoman tushunardilar. Ya'ni payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Qur'oni Karimning asosiy manbasi hisoblanadilar. Biz musulmonlar Qur'oni Karim Allohdan nozil bo'lgan kitob, vahiy deb bilamiz va uni yagona tamomiyla tushunadigan, hech qanday bir mug'laq joyi qolmagan zot payg'ambar sallallohu alayhi vasallam ekanliklariga iymon keltiramiz. Asosiy manba Rasululloh va u zot Qur'oni Karimni mutlaq tushunganlar. Va ana shu tushunganliklarini ishorasi o'laloq Alloh taolo Qur'oni Karimni o'zida payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga xitob qilib aytganki, Nahl surasi 44-oyatda أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون صدق الله العظيم Biz sizga ey Muhammad alayhissalom zikrni nozil qildik insonlarga uni bayon qilib berishlingiz uchun ma nuzila ilayhim ya'ni insonlarga nozil bo'lgan vahiy zikrni bayon qilib berishliklari uchun sizga zikrni nozil qildik وَلَعَلَّهُمْ يَتَفَكَّرُونَ Şayet ular tefekkür kılseler, şayet akıllarını yürütseler, fikirlerini yürütseler. Dige. Bana bu ayet hem
oldilariga aqlni shior qilib olgan odamlarga tuppa tuzuk tarsaki hisoblanadi. Nima bu tarsaki desa, mana besunnatlar nima deydi? Aql ishlatish kerak, aqlimiz bor-ku, Qur'onni tushunaveramiz o'zimiz. Aqlimizni ishlatishimiz kerak, tafakkurimizni ishlatishimiz kerak. Yana bitta yana o'sha besunnatlardan bittasi Qur'oni Karimda aqliga ishlating degan, tafakkur qiling degan oyatlar rosa ko'p, tafakkur qilishimiz kerak deydi. Gapi to'g'ri. Tafakkur qilishimiz kerak. Lekin maqsad nima desa, Qur'onni o'zimiz tushunishimiz kerak degan gapga dalil sifatida buni ishlatadi. Bu noto'g'ri. Qur'onni o'zingiz tushuna olmaysiz. La'allahum yatafakkarunda Alloh taolo payg'ambar alayhissalomga aytibdiki, sizga zikrni nozil qildik, odamlarga siz bayon qilib berasiz. Odamlarga nozil bo'lgan zikrni, ularni hukmini siz bayon qilib berishingiz uchun nozil qildik deb orqasidan la'allahum yatafakkarun deyapti. Ya'ni insonlar fikringlarni ishlatinglar. Qur'onni o'zingizlarcha tushunib keta olmaysizlar, uni bayon qiladigan zot payg'ambar ekanligi to'g'risida tafakkur qilinglar demoqda. Ana Qur'oni Karimga aytiladigan ma'no odamlarni fikriga, aqliga tashab qo'yilmagan. Unga ma'no aytadigan zot yagona birlamchi manba, yagona mastar asli payg'ambar sallallohu alayhi va sallam. Rasulullohdan so'rashdan boshqa iloj yo'q. Uni bayon qilish Rasulullohni vazifalari sallallohu alayhi va sallam. Va u zot keyin sahobalarga tushuntirib berganlaridan keyin payg'ambar sallallohu alayhi va sallam dunyodan o'tib ketgan bo'lsalar, endi manba sifatida payg'ambarni ko'rgan zotlar sahobalar qoldi. Va shu sahobalardan keyingi bosqichda ilm olish majburiyati tug'iladi. Ibn Haldun mashhur asari bor, Al-Muqaddima degan o'sha muqaddimada Qur'oni Karim haqida gap borgan aytgan ekanki, Qur'oni Karim arab tilida nozil bo'ldi. Arab lug'atida nozil bo'lgan. Va arablarning balog'atiga ko'ra nozil bo'lgan. Balog'at degani, ya'ni har bir tilni o'zini balog'ati bor. O'zini fasohati, o'zini uslubi bor. Mana o'zbek tilimizda ham faqat o'zbeklar tushunadigan gaplar bor. Misol uchun deylik, tarvuzim qo'ltig'imdan tushdi deymiz. Buni boshqa tilga tarjima qilsangiz, hech narsani tushunmaydi boshqa tildagi odam. Bu o'zbek tilini o'zini lug'ati. Tarvuzi qo'ltig'idan tushdi degani bir ishdan hafsalasi pir bo'ldi degani. Mana shu balog'at shu. Tilni balog'ati. Ibn Haldun aytayaptiki, Qur'oni Karim arab tilida va arab balog'atida nozil bo'ldi. Arabni o'zini balog'ati bor. O'sha uslubda nozil bo'ldi. Sahobalarning barchasi o'sha balog'atni, o'sha tilni arab bo'lganliklari uchun tushunishardi. Mana o'zbeklarni hammasiga har qanday o'zbekni olib kelib, tarvuzim qo'ltig'imdan tushdi degani nima degani deng, hammasi to'g'ri tushunadi. Sal saviyasi bor, sal maktab ko'rgan odam bo'lsa bo'ldi. Buni balog'atim biladi. Bu bir odam tarvuzini ushlab qo'ltig'idan tushirib bordi degan gap hech kim aytmaydi. Buni balog'atida ishorasi bor, boshqa ma'no ko'zlanyapti undan. Xuddi shunday Qur'oni Karimni ham Alloh taolo arab tilidan nozil qildi va uni sahobalar balog'atini yaxshi bilishardi, ular juda yaxshi tushunishardi. Lekin to'g'ri, ularning orasida balog'atni tushunish darajalari turli tarzda bo'lganlari bo'lishardi. Hamma bir xil tushunadi deya olmaymiz degan Ibn Haldun. Bu to'g'ri gap. Ba'zilari tushungan narsani, ba'zilarining fikridan u mavzu qochib qolgan bo'lishi mumkin. Chunki Qur'oni Karim ma'lum bir adatdagi oyatlardan, ma'lum bir adatdagi suralardan iborat. Bularning hammasini mutlaq tushunish yagona payg'ambar sallallohu alayhi va sallamga xos. Ana undan keyin sahobalar ichida ahli tafsir, ahli ilm bo'lgan alohida jamoat ajrab chiqqan, ular keyin Qur'oni Karimni alohida tafsirini tushunishtirishgan va tushuntirishgan o'zlaridan keyingi ulamolarga. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamda, demak, Qur'oni Karimni tushunish Rasulullohning o'zlaridan yechilgan, har qanday tushunmagan mavzuni payg'ambarimizga kelib tushunishgan va o'sha orqali Qur'oni Karimning tafsiriga ilk qadamlar qo'yilgan. Xo'p. Yuqorida aytganimizdek, Qur'oni Karim payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga nozil bo'lar ekan, undagi ba'zi mujmal oyatlar Qur'oni Karimning o'zida boshqa oyatlar bilan tafsir qilingan. Birinchi bosqich shu. Qur'oni Karim o'zini
o'zi tafsir qiladi. Bu birinchi bosqich. Ba'zi oyatlarda misol uchun Alloh subhanahu va taolo mutlaq bir narsani zikr qiladi-da, boshqa bir oyatlarda o'sha mutlaqni qaytlaydi. Ya'ni mutlaq gapirgan mavzuni ikkinchi bir o'rinda muqayyat qiladi, qaytlaydi. Ba'zi o'rinda om zikr qiladi oyatlarda mavzuni, boshqa bir oyatlarda o'sha omni xoslaydi. Mana shu ham Qur'oni Karimning o'zini o'zi tafsir qilishlik deyiladi. Bunga bir qancha misollar bor, bir qancha qissalar bor. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam, ya'ni oyati karimalarda bunga bir qancha misollar kelgan. Mana bitta bir ikkita misol keltiramiz. Alloh taolo Qur'oni Karimni Mo'ida surasida marhamat qiladi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Uhillat lakum bahimatul an'am illa ma yutla alaykum. Sizlarga chorpo hayvonlari halol qilindi. Illa magaram ma yutla alaykum dedi. Magaram sizlarga tilovat qilib beriladigan hayvonlar harom qilindi. Istisno mustasno minhudan zid bo'ladi. Bilamiz ko'pchiligimiz. Sizlarga halol qilindi degandan keyin illa desa, endi harom qilinadiganlarini tilovat qilib beramiz deyapti Alloh taolo. Mana bu mujmal bo'ldi. Ya'ni mavzuni to'la ochmadi oyat karima. Bitta oyatda nima harom ekanligi aytilmadi. Endi tilovat qilib beramiz dedi Xudo taolo. Va buni boshqa oyatda, ya'ni Mo'idaning 3-chi surati oyatida ochiqlab Alloh taolo aytdiki, "Hurrimat alaykumul maytatu wad-damu va lahmul khinzir" al-aya va oyat davomigacha Alloh taolo alohida oyat nozil qildi. O'sha yuqoridagi illa ma yutla alaykummi? Magaram sizlarga endi harom qilingan narsalarni endi tilovat qilib beramiz degan oyatni bu oyat tafsir qildi. Nima bo'ldi? Sizlarga o'limtik, qon, cho'chqa go'shti va boshqa narsalar harom qilindi deb alohida haromlarni Alloh taolo sanadi. Ana oyatni oyat bilan tafsir qilindi. Yana bir joyda Alloh taolo aytdiki, "La tudrikuhul absor." Ya'ni bu An'om surasi 103-chi oyat ekan. Alloh taoloni ko'zlar topa olmaydi dedi. Bir oyat karimada. Alloh taoloni ko'zlar topa olmaydi dedi. Boshqa bir oyatda esa ila robbiha nazira. Ma'lum bir toifa mu'minlar o'zlarini robbilariga jannatda nazar solishadi dedi. Ana yuqoridagi oyat mutlaq zikr qilindi va u mutlaqni ichidan qaytlab Alloh taolo mu'minlar Allohni ko'rishligiga alohida oyat nozil qildi. Ana oyatni oyat bilan tafsir qilindi. Shu joyda ham bir narsaga ishora qilib ketish kerak. Oyatni oyat bilan tafsir qilishlik mavzusi demak bor ekan. Bu mavzuni qo'lga olib, mana bugungi kundagi adashgan toifalardan o'sha besunnatlar Qur'on o'ziga bizga kifoya deganda shu mavzuni aynan shu bosqichini, shu bo'lagini olishib foydalanmoqchi bo'lishyapti. Oyat bilan tafsir qilinadi. Bo'ldi kifoya shu demoqchi. Oyat bilan tafsir qilishlik mavzusi bor, lekin bu kifoya emas. Chunki davomida hozir ba'zi mavzularni ko'ramiz. Ba'zi oyatlarni Qur'on Karimni o'zida tafsir qilinmagan, balki payg'ambar sallallohu alayhi vasallam uni tafsir qilib berganlar. Ikkinchi bosqich, demak, Qur'on Karimni payg'ambar sallallohu alayhi vasallam tafsir qilib berganlarga qilib berganlar. Bu Qur'oni Karimda o'zida yo'q. Balki payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning sunnatlarida tafsir qilib berilgan. Bunga misol Alloh subhanahu va taolo An'om surasi. An'om surasining 82-chi oyatida marhamat qiladi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Allazina amanu va lam yalbisu imanahum bizulmin. Ulaika lahumul amnu va hum muhtadun. Dedi. Sadaqallohu alazim. Ya'ni iymonlarini shunday zotlariki, iymon keltirishib, iymonlarini zulmga bulg'amagan, ya'ni zulm bilan bulg'atmagan kishilar ana o'shalar amniyatda hidoyat topganlar ana o'shalar degan oyatni nozil qildi. Bu oyatni sahobalar eshitganlarida juda og'ir keldi. Chunki inson hayotida zulm ko'chasiga kiradi, iloji yo'q.
kimgadir zulm qilib qo'ygan, kimdandir nimanisidir haqda zulm mavzusi o'tgan. Bu sahobalarga juda og'ir keldi. Ular bu oyatni eshitganlarida payg'ambar sallallohu alayhi vasallamni oldiriga kelishib, "Ya Rasululloh, va ayyuna la yadlim nafsuhu?" Bizdan o'ziga zulm qilmagan kim bor? Hammamizda zulm mavzusi o'tgan u. Bu oyat karimada iymoniga zulm aralashmaganlargina najot topadi deyilyapti. Biz najot topmaymizmi degan tashvishga tushdi. Mana bu mavzuni ochiqlab beradigan zot payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga kelishdi. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, sizlar noto'g'ri narsani qasd qilyapsizlar. Bu oyatdagi zulmdan murod bu shirk dedilar. Chunki Qur'oni Karimda Davud alayhissalomning tillaridan zikr qilingan farzandlariga nasihat qilayotganlarida "Ya bunay, la tushrik billah, inna shirka la zulmun azim" degan. "Ey o'g'ilcham, Allohga shirk keltirmang, chunki eng katta zulm bu shirkdir" degan. Shirkni eng katta zulm ekanligini oyat karimada o'zi turibdi, lekin zulmning boshqa ma'nolari ham bor. Bu joyda iymonlarini zulmga aralashtirmaganlar najot topadi degan oyatdagi zulmdan murod faqat shirk ekanligini payg'ambar sallallohu alayhi vasallam gina bilganlar. Buni boshqa odam ta'riflab bera olmas edi. Va sahobalar payg'ambar alayhissalom oldilariga keldilar va buni aniq mavzusini ko'rdilar. Demak, shirk keltirmagan, Allohga shirk qo'shmagan odamlar najot topishligiga iymonlari komil bo'ldi. Yana boshqa mavzular ko'p. Misol uchun Alloh subhanahu va taolo musulmonlarga tur ayolga uylanishlikka ruxsat berib, keyin uni davomidan va in xiftum alla ta'dilu yo fawahida. Agar adolatsizlikdan qo'rqsangiz, bitta ayol bilan kifoyalaning degan oyat nozil bo'ldi va bir boshqa oyatda esa ayollaringiz o'rtasida hargiz adolat qila olmaysiz degan oyat ham nozil bo'ldi. Bu ikkita oyatni bir-biriga jamlasangiz, bir joyda Alloh taolo siz adolat qila olmaysiz deyapti. Va ikkinchi joyda bo'lsa, to'rttagacha uylanishga sizga ruxsat adolat qilsangiz deyapti. Bundan adolat to'rtta xotinga uylanishlik man qilinganmi degan shunaqangi ishkol chiqadi. Va buni yechimini qayerdan topamiz desa, buni yechimini payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning mashhur rivoyat qilingan hadislari bor. U zot duo qilganlarda aytganlarki, "Allohim, men qo'limdan kelgan adolatni bajardim va qo'limdan kelmaydigan adolatsizligim uchun sendan senga istig'for aytaman, tavba qilaman" deganlar. Shu hadis yuqoridagi ayollar o'rtasidagi adolatdan murod zohiriy adolat, moddiy adolat ekanligini tafsir qilib beradi, ochib beradi. Insonni qo'lidan kelmaydigan, ikkinchi oyatdagi inson adolat qila olmaydigan narsa u qalbiy adolat ekanligi. Ya'ni bir kishi bir odamni sevishi, yaxshi ko'rishi, moyil bo'lishi u insonni o'zidagi xususiyat emas, ya'ni o'zi xohlab, xohlaganini yaxshi ko'rib qoladigan narsa emas. Shuni aytayapti Alloh taolo. Adolat qila olmaslik bu muhabbatda, moyil bo'lishda. Lekin zohiriy dunyodagi bo'ladigan moddiy adolatlarga inson qo'lidan keladi. Insonni qalbiy adolati payg'ambar sallallohu alayhi vasallam barcha ayollar ichida Oysha onamizni yaxshiroq ko'rardilar, ko'proq yaxshi ko'rardilar. Mana shuning uchun aytdilarki, bu moyillik qalbdagi muhabbat mavzusidagi adolatdan qo'limdan kelmaydigan ish deb mana shuni nomladilar. Demak, mana tafsir Alloh subhanahu va taolo dastlab Qur'onni o'zi bilan o'zi tafsir qilishligini misollarini ko'rdik. Ikkinchi bosqich payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning hadislari orqali oyatlarning tafsirini ko'rdik. Nabiy sallallohu alayhi vasallam davrlaridagi holat mana shundan iborat edi. Uchinchi bosqich oyati karimalarni sahobalarning o'zlarini qilgan tafsirlariga yetib keldi. Ya'ni payg'ambar sallallohu alayhi vasallam dunyodan o'tganlaridan keyin sahobalardan rivoyat qilingan oyat tafsirlarini ulamolar ikkiga bo'lishgan. Birinchisi, agar oyatlar sababi nuzulga o'xshagan, payg'ambarimizdan eshitmasdan turib u gapni aytishi mumkin bo'lmagan hodisa tafsirlarini barchasini ulamolar sahobadan rivoyat qilinsa-da,
Rasulullohdan rivoyat qilingandek qabul qilishgan. Ya'ni uni sanadi sahih bo'lsa, kimlardan rivoyat qilinayotgani, orada bid'atchilar, shiyalar, rofizalar, o'sha xavorijlar yoki umuman diniga mustahkam bo'lmagan odamlar aralashmasa sanatda va mavzu sababi nuzulga o'xshagan, payg'ambar alayhissalomdan boshqa odam bu gapni aytolmasligi tushunilgan mavzular bo'lsa, bularning barchasi sahobadan eshitilsa-da Rasulullohdan eshitilgandek qabul qilingan. Endi ba'zi mavzular bor, sahobalar o'zlari uni oyatdan topish olmaydi, Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning hukmlaridan topish olmasa, o'zlaridan ijtihod, ray, fikr sifatida tafsir qilishgan va bu tafsirlar to'g'risida ulamolarda ixtilof bor. Jumhur uni ham olishlikka rozi bo'lgan, ba'zi jamoatlar uni olmaslik kerak deyishgan. O'sha dinga, hadisga, san'atga, tafsirga ehtimom kuchliligidan bu gapni gapirishgan. Lekin sahobalar ilm ahli, ishonch egalari, saodat asri tarbiyalanuvchilari, Rasulullohni ko'rgan, ya'ni Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning nazarlarini topgan insonlar edi. Ulardan dinga xiyonat to'g'risida hech qanday narsa sodir bo'lmagan. O'rtalaridagi ba'zi keyinchalik bo'lgan tushunmovchilik, ixtilof masalalar, bular hammasi din sifatida rivoyat qilinmagan. Ixtilof hammasi siyosiy ijtihod sifatida rivoyat qilingan. Ba'zilar aytadiki, Hazrati Ali bilan Muoviyani o'rtasidagi urushlar sahobalarda adashlik boshlangan deydi. Yo'q. Hech kim Ali bilan Muoviya radhiyallohu anhumoning o'rtasidagi kelishmovchilikni din sifatida rivoyat qilmagan. Uni din deb tushuntirmagan hech kim, mana shu din mana shunaqa bo'ladi demagan. U siyosiy ixtilof sifatida chiqqan kelishmovchilik xolos. Lekin sahobalardan rivoyat qilingan tafsirlar jumhurni nazdida demak olinadi. Ana undan keyin sahobalar orasida ahli ilmlar ajrab chiqdi tafsir borasida. Abdulloh ibn Abbos radhiyallohu anhu, Abdulloh ibn Umar radhiyallohu anhu, Abdulloh ibn Mas'ud radhiyallohu anhu, Ubay ibn Ka'b va boshqa juda ko'p, bunaqangi Zayd ibn Sobit radhiyallohu anhu, bular har bittalari o'zlari alohida din borasida, tafsir borasida mutaxassis zotlarga aylanishdi. Hamma sahobalar bulardan kelib ilm so'rab, ilm o'rganib shu asnoda rivojlandi. Yana bir narsaga e'tibor berish kerak. Sahobalar davrida mutlaq tafsirga atalgan kitoblar yoki tadvin mavzusi bo'lmadi. Va hattoki tobiinlar davrida ham bunga qattiq ahamiyat berilmadi. Balki ko'pchilik rivoyat bilan o'zlaridan eshitganini keyingilarga yetkazishlik bilan shug'ullanishdi. Alohida madrasalar qurishib, ta'lim berish bilan shug'ullanishdi va 3-chi asrdan boshlab Saod, ya'ni hijratni 3-chi asrdan boshlab ko'proq Umaviylar davri tugab, Abbosiylar davri boshlangandan boshlab tafsir ilmiga tadvini boshlandi, yozish tafsirlar, ya'ni shu ma'noda kuchga kirdi. Tafsir borasida ham mana buni ham o'zini bosqichlari bor. Bunga ham astoydir bir chetdan to'xtalmoqchimasmiz. To'g'rirog'i ishora qilib o'tib qo'ymoqchiman. Mana biz ustozimizni Shayx Muhammad Sodiq Muhammad rahimahullohni Ulumul Qur'on degan Qur'on ilmlari degan kitoblari chiqqan. Bu o'zbek tilidagi mana yagona manbalardan biri bu hozirgi kunda Ulumul Qur'onga atab yozilgan o'zbekcha asarlarni ilki deymiz. Bunaqa bu kitob tarixda, o'zbek tarixida, o'zbeklar tarixida bo'lmagan, bu birinchi kitob. Mana shu kitobni olib, Ulumul Qur'on mavzusida, tafsir borasida, Qur'on ilmlari borasidagi juda katta ma'rifatni oshirish imkoniyatimiz bor. Alloh u kishini rahmat qilsin. Bu ibrat ma'nosida bir aytmoqchiman, bir ujub yoki faxrlanish ma'nosi yo'q. Alloh taolo bizga shunday ustozi nasib qilgan uchun Allohga hamd aytamiz. Bu tafsirni mavzusida biz shaxsan o'tirib dars qilganmiz. Oldin ham bir aytdim. Subu Solih degan liviyalik mashhur bir olimning kitobini o'qiganmiz. O'sha paytlarda men bu kitobni kotibligida qatnashganman. Ya'ni Subu Solihning asarlarini o'zbekchaga tarjima qilganimizda foydalanganmiz. Hazrat o'sha darsimiz tugagandan keyin bu kitobni chiqarganlar. Bu kitobni albatta o'qish kerak va to'liq mavzular to'g'risida yaxshi ma'lumotga ega bo'linadi.
Demek biz bildik. Birinci baskış ne demek? Kur'an-ı Kerim'in tefsiri Kur'an-ı Kerim'in özü bilen boladı. Dedik. Ve bu kifaya emas, yeterli emas. Fakat bizge Kur'an kifaya kıladı diyetken adamlarını gapı doğru, maksatları not doğru. Hali ki yukarıda Hazreti Ali'nin gaplarını bulagi işletsek boladı. Kur'an'ı Kur'an tefsir kıladı. Lekin mutlak hamasını tapalmıyorsunuz. Kur'an-ı Kerim'in ikinci baskıcını Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem tefsir kıberediler. Ve bunge haklı ekelliklerini Kur'an-ı Kerim'in özü de ayet-i kerime ayıp durdu. Litubeyyine linnâsi. Adamlarga bayan kılıp berasız. Bayan tefsir manası şu. Tefsir kılıp berasız de gene. Tefsirinin manası bayan. Üçüncü baskıç Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in şagirdlerinden alınadı. O şagirdler kim? Sahabeler. Sahabeler tefsirde şu baskıçını kollarına alışken. Uzlardan ki ingi şagirdlerine uzatlar tefsir kılıp berişken. Kur'an çüntürü berişken. Hadis ilimleri yazılışı başlaganda tefsir ilimleri hem şu hadis ilmiga bağlıq. Yani muhaddisler, hadis rivayet kıladigan zotlar alohida tefsirini rivayet kıyan sahabelerden rivayetlerini alışıp kitaplarına koyuşken. Ana şu paytlarda demek tadvin işleri başlangan. Şimdi yangi tefsirler ham, yangi tefsirler doğrusu da hem ben o hazreti kitaplarda ancak mevzular borakan, unga ham ilacı borcu sizlerge tavsiye. Albatta borlar o'qib ko'rishligi yo'qlar olib bunga ko'z tashlashliklarini tavsiya qilamiz. Qisqa mavzuda aytmoqchi bo'lgan gaplarimiz shu edi. Mavzuga tegishli agar savollar bo'lsa, savollarga ham o'tamiz inshaalloh. Tobiylar davridagi mavzuni ham aytdik. Demak, tobiylarning asosiy manbasi Qur'oni Karimga tafsir aytish, Qur'oni Karimning oyatlariga amal qilishlik mavzusida albatta sahobalarga suyanishgan. Sahobalarga suyanmasdan o'zlarining fikrlarini aytib hukm olishlik hech bitta davrda, hech bitta qavmdan qabul qilinmagan. Bu ummatning eng mustahkam asoslaridan biri hisoblanadi. Demak, umumiy xulosamiz shu ekan. Tafsir kitapları doğrusu zamanevi tafsirler. Mana bizni asrimizga kelganda ko'proq Misr'da boshlangan şu kitapların tafsirleri doğrusu zamanevi tafsirler. Ve bizni Özbek, Türki lug'atimizga tegishli tafsirlerde ham mana Alauddin Mansur Alloh u kishini muhofaza qilsin. U kishini yozgan asarlari ham o'zi birinchi ma'no tarjimasi Qur'oni Karimning o'zini ma'nosini tarjimalari va unga oz-ozgina izohlar berib kelganlar tafsir desak ham bo'ladi buni. Keyin Hazratning kitoblari mana Tafsiri Hilol, bu ham tafsir urinishi borasida juda katta ilmiy asar hisoblanadi. Bular ham bizning zamonaviy bugungi davrimizdagi eng mo'tabar o'zimizning tilimizdagi tafsirlar hisoblanadi. Yana shuni aytamiz, yuqorida aytganimizdek Qur'oni Karimni tafsir qilishlik mavzusi at-tafsiru bil ma'thur va tafsiru bir ra'i deyiladi. Ya'ni asarlar bilan Qur'onni tafsir qilish. Yuqorida aytganimizdek, Qur'onni Qur'onni o'zi bilan tafsir qilish, Qur'onni hadislar bilan tafsir qilish, Qur'onni sahobalarni rivoyati bilan tafsir qilish. Bu at-tafsir bil ma'thur deyiladi. Ya'ni asarlar bilan, rivoyatlar bilan Qur'on tafsir qilish. Ikkinchisi tafsiru bir ra'i deyiladi. Ya'ni ijtihod bilan tafsir qilish. Ba'zi o'rinlarda o'sha sahih manqul rivoyat qilingan hadislar topilmasa, ilmni bilgan, o'zlarida ilmiy malaka bor bo'lgan ulamolardan Qur'oni Karimni tafsir qilishlikka urinishlar bo'lgan. Xo'p, bularni ham demak, mana qisqa-qisqa ishora qilib o'tdik. Uchinchi ma'nosi ham bor, ya'ni tafsirni at-tafsirul ishoriy deyishadi, ya'ni ishoraviy tafsirlar. Ko'proq buni tasavvuf ulamolari orasida mashhur bo'lgan, ya'ni tafsiri sufiya ham deyishadi. Sufiylarni sufiy ulamolardan ba'zilari, ba'zi ulamolar zohir emas, uni botiniga, botinidagi ishoralarga ishora qilishgan. Ba'zi ulamolar orasida bunga sal mubolag'a sifatida qaralganlari ham bor. Lekin buni ham ilmiy asos sifatida, ilmiy mavzu sifatida
İslam ümmetine kılınan hizmetlerden deyip itiraf kılıngeldikleri bor. Hop. Demek inşallah bugünkü mevzuyumuz doğrusu da Allah halası bana şu cöyde sohbet tohtatımız. Kur'an-ı Kerim'e tekişli sohbetimizi geleceğe de yana Allah nasip olsa devam ettiremiz. Savallar doğrusu da bana kohtalık otamız. Hop. Bismillahirrahmanirrahim. Assalomu alaykum. Abdulaziz Umar degan kishi savol qilyaptilar. Farz haqida so'ramoqchi edim. Farz nima? Ochiqroq tushuntirib berasizmi? Farz bu fiqhi istilohda agar so'rayotgan bo'lsangiz, farz amr bilan Qur'oni Karimda yoki hadisi shariflarda buyruq lafzi bilan kelgan va uni buyruq lafzini yumshatib qo'yadigan boshqa dalillar topilmagan buyruqlarning barchasi farz deyiladi. Farz bo'lishligi uchun qat'iy dalolati ham qat'iy bo'lishi kerak, subuti ham qat'iy bo'lgan dalillar, ya'ni matnlar bilan sobit bo'ladi. Misol uchun Alloh subhanahu va taolo va aqimus solata degan. Namozni qoyim qilinglar, namozni o'qinglar degan. Buyruq bu. O'qinglar amr sig'asida buyruq. Buni yonida atrofida boshqa hech narsa yo'q. Namozni o'qinglar. Faqat o'qimasanglar ham mayli degan qanaqadir mavzu bo'lganda edi, buni farzligi pastga tushib qolardi. Unaqa gap yo'q. O'shaning uchun bu namoz o'qishlik farz hisoblanadi. Mana bir oyat bor, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam to'g'rilarida deyishadi. Fatahajjat bihi nafilatan lak. Kechqurunda turib tahajjud namozini o'qing. Fatahajjat. Tahajjud o'qing, deyapti Alloh taolo. Va orqasidan nafilatan lak deyapti. Sizga farzdan ziyoda nafilatan ay nafilani o'zi lug'atdagi ma'nosi ziyodatan anil faroiz deyiladi. Farzdan ziyoda sifatida sizga 5 vaqt namozimiz farz bo'lsa, undan ziyoda farzlardan oshiqcha alohida sizga tahajjud namozini o'qishni buyuryapmiz deyapti. Yuqorida buyruq kelgan, lekin nafilatan lak kalimasi o'sha buyruqni farzlikdan tushirib qo'yadi degan Imom Qurtubiyda bu gapni alohida keltirishgan. Qisqaroq ma'nosi shu. Xo'p, Hasanxon Ismoilxon o'g'li degan birodarim savol beribdilar. 24 ming naqd sotsa, 27 ming plastikka sotadi. Shunda nima hukm bor? Ya'ni go'shtni deyaptilar. Naqdga 24 ming, plastikka 27 ming desa, u qaysi biriga olsa, o'sha naqdni olsa zarari yo'q. Bu yerda sotayotgan odam, masalan, dollarga 1 dollarga sotaman, uni kartadagi pulga 2 dollarga sotaman desa, u uni o'zini ixtiyorida u. Lekin o'sha pulni pulga sotib chiqarib olish bo'ladigan bo'lsa, kartadagi pul qo'limizdagi naqd pul bilan bitta jins hisoblanadi. U bitta jins bo'lganligi uchun uni bir xil almashtirish kerak bo'ladi. Uni avvalgi gaplarimizda gapirib suhbatlashganmiz. Xo'p, Madina Sayyida degan bir profildagi kishi savol qildilar. Nega mazhab 4 ga bo'lingan va nima sababdan biz mazhabga ergashamiz debdilar. Bu mavzuda bir alohida suhbat qilmoqchiman o'zi. Chunki yaqin kunlardan beri har xil gap so'zlarni atrof chekadan eshityapmiz. Mazhabga nisbatan odamlarning qalbida shubha uyg'otishga urinish bor qandaydir. Bir joyda bir kishidan, ya'ni ko'pchilik hozir taniyotgan, gapini quloq solib eshitayotgan odamlardan biridan to'tta mazhab haqida xuddi shu Madina Sayyida degan profildagi kishi so'ragan singari so'rashsa, ular javobda nima deyishyapti? O'zi biz O'zbekistonda naqa to'tta mazhab degan gapni tushunadi ko'pchilik. Aslida mazhablar 100 ta, 100 dan oshiq, juda ham ko'p mazhablar deb to'rtta mazhabni ehtimomini, to'rtta mazhab nima uchun to'rtta mazhab ekanlik haqidagi mavzuni obro'sini tushirishga urinish bo'lyapti. Noto'g'ri narsa, ya'ni buni ulamolar tilida tadris deyiladi, mudallislar shunaqa qiladi. Ya'ni gapni aylantiradi. Siz buni jurnalistikada subliminatsiya deydi. Subliminal janr bu. U qanaqa desa, uni gapini eshitasizda gapi to'ppa to'g'ri bo'ladi. Lekin sizda shunaqangi mavzu miyangizda qolib ketadiki, ertaga siz
ehtirom qilish kerak bo'lgan narsalarni toptashga boshlaysiz, xorlashni boshlaysiz, o'zingiz bilmaysiz uni. U odamlarni subliminal sizga yuklagan virusi orqali sizdan noto'g'ri fikrlar, noto'g'ri xulosalar chiqadi. To'rt mashhad to'g'risida ham shunaqa gap tarqatishyapti. 100 dan oshiq mashhadlar bo'lgan, undan-undan deydi. O'shalarga ogohlantirish kerak, unaqa emas. 100 dan ortiq, 200 dan ortiq mashhad bo'lgan, lekin qani o'shalar? Avzoiy mashhadlari bo'lgan, misol uchun deyishyapti. Sufyon Savriyning mashhabi bo'lgan, Hasan Basriyning mashablari bo'lgan, bo'lgan mashablari, fikrlari bo'lgan, u kishining ijtihodlari bo'lgan, lekin qani o'sha mashab? Shariat islomniga, dinga amal qilishlik borasida 100% javob bera oladigan madrasa to'rtta mashabda jamlangan. 5-chi mashab sifatida ham ulamolar ahli hadislarni olgan. Hadis mutaxassisligi to'g'risida, misol uchun 100 ming, 200 ming, 300 ming hadisni bilgan va hozir 100 ming, 200 ming, 300 ming degan gapimni ham ilova qilib o'tib ketaman. Hozir esimdan chiqmasa shuni ham aytaman. U sanoqlar borasida ham. To'rtta mazhab qadimdan o'sha mazhablar shakllanib, islomni, Qur'onni, hadislarni tushunishlik to'g'risida sodir bo'lgan madrasani to'rttaga chegaralanganligini asosiy sababi bu to'rtta mazhab o'zlarini ijtihodlari bilan, o'zlarini qattiq himmatlari bilan, shogirdlarining astoydil xizmatlari bilan shunday shakllanganki, din borasida har qanday savolga yetarli javobni shu to'rtta mazhabdan topa olasiz. Hatto degan ba'zi ulamolarimiz bitta mazhabni o'zi ham mutlaq telefon bo'lib qoldi. Bitta mazhabni o'zi ham mutlaq javob bera oladi dinga. Ma'lum bir juda ham qitmir, oz-moz narsalar qolib ketishi mumkin, lekin bir mazhabga siz amal qilaman desangiz, diningiz borasida barcha narsaga javob o'sha mazhabdan topa olasiz. Shuning uchun to'rtta mazhab. 5-chi mazhab yo'q. Yo'q, manba yo'q. Avzoiydan bir rivoyat qilingan deydi, lekin boshqa mavzudan savol qilaman desiz, avzoiydan gap topa olmaysiz. Qani kitob, qani u kishining shogirdlaridan? Ha masalan, Imom Shofiyidan ko'ra falonchi Imom Molikdan ko'ra Lays ancha faqih bo'lgan degan rivoyatlar bor, lekin Imom Molikning shogirdlarining himmati, xizmati, g'ayrati bilan u kishining mazhablari shakllangan. To'rtta mazhabdan boshqa mazhab yo'q hozir. 100 ta mazhab bo'lgan, 200 ta mazhab bo'lgan degan subliminal gaplarni keragi yo'q. Bo'lgan, uni hamma biladi, lekin yo'q, bugungi kunda yo'q, to'rtta mazhabdan boshqa manba yo'q. Shu manba kifoya qiladi. Ahli sunna val jamoa shu to'rtta mazhab bilan ming yillar davomida kelyapti hozirgi kungacha. 5-chi mazhab sifatida ahli hadislarni aytishadi, bunga gap bo'lishi mumkin emas. Masalan, Ibn Hazmni mazhablari bor, Ibn Taymiyani alohida deyishadi. U kishi bilan Hanbali mazhabida bo'lgan taqdirda ham, lekin ularni ahli hadis, hadisni yaxshi bilgan, bir qancha sanoqdagi hadislarni yoddan bilgan odamlar bo'lgan. Ularni fiqhlarini olish balki kimgadir joizdir. Lekin na hadisni biladigan, na bir tilni biladigan, bilmaydigan odamlar o'zlaricha xohlagan mazhabdan olavering deyishni joiz emas. Har birimiz o'zimiz yashayotgan yurtimizdagi ma'lum va mashhur ulamolardan va ma'lum va mashhur mazhabga ergashlikdan najot topamiz. Bu isbotlangan ilmiy haqiqat. Buni aylantirib, odamlarni mazhabga bo'lgan hurmatini tushirishga urinmaslik kerak, noto'g'ri ishga qo'l urmaslik kerak. Bu mavzuda inshaalloh Madinaxon biz kelajakda ham suhbat qilmoqchimiz. Alloh nasib qilsa, o'sha joyda ham bunga astoydil to'xtalamiz. Kalimulloh Muhammad Siddiq ham shu mavzuda aytibdilar, to'g'ri gap gapiribdilar. Mazhabga amal qilmasak, Qur'on hadisga amal qila olmaymiz. Botil aqidalarni da'volari to'g'ri ko'rinadi, lekin maqsad odamlarni adashtirish uchun qo'llaniladi u gaplar. Biz Qur'onga amal qilamiz deganlar Rasulullohni tan olmaslikka chaqiryapti. Payg'ambar alayhissalomning hurmatlarini toptashga urinishyapti. Biz Qur'onga, hadisga amal qilamiz degan odamlar ulamolarni toptashga urinyapti aslida. O'zi yo ulamolarni hurmat qilamiz deyishi mumkin, lekin ulamolarni toptashga urinyapti. O'sha ulamolarni o'rniga men gapiraman, menga ergash demoqchi bo'lishyapti. Noto'g'ri narsa u. Biz Qur'onga ergashamiz, hadis kerak emas deganlar Qur'on haqidagi men aytgan ma'noga ergash demoqchi.
biz Qur'onga hadisga ergashamiz deganlar, ularning gapini saviyasini eshitib turibmiz. Ular Abu Hanifani nima qilasan adashib ketgan, Buxoriyni nima qilasan ular ham adashib ketgan deb, Buxoriyni ham o'zining fiqhi bor deyishib misol uchun. Ulardan ko'ra menga ergash demoqchi. Bir xil da'vodagi botillik bir xil. O'shuning uchun bunaqangi yengil-yelpi gaplarni haligi yaltiroq fikrlarga ko'p ergashavermaslik kerak. Har bir yaltiragan narsa ham tilla bo'lavermaydi. O'shuning uchun ilm borasida albatta ahli ilmga ergashish kerak. Ayniqsa johil odamni mazhabi o'zini zamonasida, o'zini yurtida yashayotgan ahli ilm hisoblanadi. Ya'ni ishonchli ahli sunna va jamoaga ergashgan ahli sunna ulamosi hisoblanadi. Xalifalikni faqat ahli baytdan olish kerak degan hujjat bormi shiyalarni? Ya'ni shiyalarda shu faqat hadisni ahli baytdan olamiz degan da'voni qilishgan sahobalarning hammasini murtadga chiqarishib, keyin o'zlarini dinlariga yetarli manbani topa olmay hali hozir aytganimiz singari mutlaq manbalar bitta sahobaga jamlanmaganda butlar jamoatdan olingan. Ya'ni yetarli manbani topa olmaganlardan keyin hadis to'qishga kirib ketishgan. Shiyalar, rofizalar hadis to'qishda chempion hisoblanadi. Bu ummatning ichida eng ko'p hadis to'qiganlar o'sha shiyalar. Sababi nima? Sahobalarni inkor qilganliklari uchun. Xo'p. Kitobning elektron variant nusxasi menimcha yo'q. Xo'p, 20-20 asrlarda kashf qilingan ayrim kashfiyotlarni Qur'onda keltirilgan hujjat qilishgan, ularni ham tafsiriga kitob. Komiljon Bobojonov degan kishi savol qilyapti ekanlar. U kishi aytayaptilarki, 20-21 asrda kashf qilingan ayrim kashfiyotlarni Qur'onda keltirilgan hujjat qilishgan, ularni ham tafsirda kitob kiritish mumkinmi? Buni tafsir deyish mumkindir balki, lekin bu o'sha payg'ambar alayhissalomdan sahobalardan rivoyat qilingan tafsirlar hukmida undan hukm olishlik hukmida bo'lmaydi. Sababi men oldin ham ba'zi narsalarga ishora qilganman. Ya'ni Qur'oni Karimga bugungi moddiy ilmiy haqiqatlarni bog'lashni bog'lashga urinmaslik kerak. Bu noto'g'ri narsa. Sababi ilmiy haqiqatlarni nisbiyligi bor. Nimagadir nisbatan u ilmiy haqiqat hisoblanadi. O'sha nisbiylik o'zgarsa, formula o'zgarib ketadi. O'shaning uchun agar Qur'on Karim bo'lsa, u nisbiy haqiqat emas. Qur'oni Karimdagi haqiqat u mutlaq haqiqat hisoblanadi. Endi mutlaq haqiqatni nisbiy haqiqatga bog'lashlik to'g'ri emas. Buni ulamolar tanqid qilishgan. Masalan, har bitta narsaga kashfiyot bo'lsa, Qur'oni Karimning oyatini dalil qilavermaslik kerak. Ishora sifatida aytish mumkindir, mana shunaqa narsalar bor deb. Lekin ishora sifatida aytish mumkindir. Lekin buni aniq haqiqat shundoq deb Qur'oni Karimni qandaydir ilmiy kashfiyot bilan obro'sini oshirishlikka urinmaslik kerak. Qur'oni Karimning obro'si o'zini obro'si yetarli. Yetadi. Uni qandaydir yangi kashfiyotlarga bog'lab oshirishga urinmaslik kerak. Ertaga o'sha kashfiyotni ilmiy bugungi kundagi moddiy ilm tarafdorlari ham kecha isbotlagan narsasini bugun inkor qilyapti. O'sha inkor qilgan jarayonga kelganda Qur'onga ta'na yetkazib qo'ygan bo'lamiz. Xo'p, Ulumi Qur'onda elektron versiyasi bor ekan. Yehilol nashr uz da Hilol nashr uzda elektron varianti bor ekan. O'sha elektron variantga kirsanglar, Ulumi Qur'onni varianti bor ekan. Xo'p. Mana buni ko'rsatib qo'yaylik. Mashindan olib foydalansanglar, inshaalloh bo'ladi. Xo'p, savollarimiz qatta qoldi. Top bering buni. Xo'p, Jamoliddin Muhammadjon degan birodarimiz savol qilyaptilar. 18 ming olam degan ibora bor, buni ilmiy quvvati bormi? 18 ming olam degan gapni sahih sanadi yo'q. Qur'oni Karimda bunaqa gap yo'q. Faqat Ibn Abbosdan bo'lsa kerak, radhiyallohu anhu, bir rivoyat bor, o'sha rivoyatni sanadida gap bor. Sanadi zaif gaplardan. O'shaning uchun 18 ming olam degan gap yo'q. Olamlar bor. Robbil alamin bor. Robbil alaminning tafsirida 18 ming olam degan gapni gapirishgan. Bu mana
tafsirga tegishli gap bo'lganligi uchun buni Rasululloh sallallohu alayhi vasallamgacha yetib borgan sanadi sahih bo'lishi kerak. Agar sanad sahih bo'lmasa, bunaqa gaplarni olinmaydi. 4 ta mazhab payg'ambar sallallohu alayhi vasallam ilm buloqlari hisoblanadi. Faqat o'sha buloq 4 ta ariqdan oqadi. To'g'rimi domla? Debdilar Kalimulloh Muhammad Siddiq. 4 ta mazhab to'g'risida yengil gap gapirmaslik kerak. Bu mazhab ulamolarini qilgan himmatini, qilgan ishlarini sizni biz bugungi davrda, samolyot davrida, samolyotga minib olib dunyoni 8 marta aylanib chiqib ham u xizmatni qila olmaymiz. Ular shu narsani piyoda qilishgan. Piyoda ular yurib bosib o'tgan masofani hisoblasangiz, yer yuzini 10 martalab aylanib borishgan safar jarayonida. Ulamolarni to'plab safarlarini hisoblab chiqsangiz, shunaqangi katta ish qilib olishgan. Shuning uchun ularga til tekkisidan oldin ularni qilgan xizmatlarini bir ko'rib qo'yish kerak. Xatib Bag'dodiyni hadis uchun qilingan safarlar degan kitoblari bor. O'shanda ko'p mavzular kelgan ekan. Hozir ham bir birodarimiz bilan bir ko'rdik. Abu Ayyub al-Ansoriy bir hadisni payg'ambar alayhissalomdan eshitib, sahobalar dunyodan o'tib ketgan. Faqat bir dona sahoba Uqba ibn Amir radhiyallohu anhu Misrda qolgan ekanlar. Abu Ayyub al-Ansoriy Madinadalar. Oradagi masofa ancha 1000 km. Shunda sal yoshlari o'tgandan keyin Abu Ayyub al-Ansoriy hadisni matni to'g'risida shubhaga tushib qolgan ekanlar. Chalkash manda chalkash bo'lib qoldi shekilli. Bu hadisni kim bilardi deb surishtirib odamlardan eshitgan ekanlarki, bu hadisni Omir Uqba ibn Omir ham eshitgan. U qatta Misrda. Men shuni bilib kerak deb ot tuya sotib oldim deydilar. Tuyaga minib Misrga yo'lga tushganlar. Bir oy safar qilib borib, odamlardan so'rab surishtirib, u paytda Maslama Misr amiri bo'lgan ekan. Uqba ibn Omir uyi qatta falon joyda. Yuring, olib boring meni. Borib, ey Uqba, quchoqlab so'rashgandan keyin mana shu hadisni Rasulullohdan men eshitgan edim, san ham eshitgan eding. Men jumlada chalkashyapman. Nima deysan hadis to'g'risida deganda jumlasini aytib, mana mana shunaqa to'g'ri shu hadisni men eshitganman. Mu'minni satr qilish, ya'ni mu'minni aybini bekitish to'g'risidagi hadis. Shuni to'g'rilab olgandan keyin bo'pti deb orqaga qaytgan ekanlar. Shunda Uqba ibn Omir aytgan ekanlarki, safardan keldingiz, keling o'tiring, bir kim mehmon bo'ling, choy iching, ovqatlaning deganda, yo'q, hozir kirib ovqatlansam niyatim, ixlosim buziladi degan ekanlar. Men hadis eshitgani keldim, hozir ovqat yegani kirsam niyatim buziladi, ya'ni ixlosimga halol yetadi. Men hadisga hech narsani aralashtirmayman deb hadisni eshitib orqaga qaytganlar. Mana shunaqangi odamlardan kelgan bu, shunaqangi xizmat bilan kelgan din bu. Shularni shogirdlaridan mazhablar shakllangan. 100 ta mazhab bor, 200 ta mazhab bor deb 4 ta mazhabni obro'sini tushirishga urinmanglar. U 4 ta mazhabni nima uchun 4 ta mazhab sifatida qattiq shakllantirib, barcha ulamolar 4 ta mazhab, 4 ta mazhab deyaverishgan. Sababi bu 4 ta mazhabdan boshqalar bunaqangi katta xizmat bilan shakllanmagan. Ular ham Alloh razı bo'lsin hammalarga qilingan bir-birlaridan olishgan ilmni. Lekin bularga Alloh subhanahu va taolo barakot bergan va shularda jamlangan. Dinni mutlaq hamma sohasi bo'yicha 4 ta mazhabda jamlangan. Shuning uchun bu 4 ta mazhabdan boshqa mazhabga omi odamlarni, johil odamlarni, ilmdan, ma'rifatdan uzoqroq odamlarni targ'ib qila olmaslik kerak. Chunki ular qattan oladi boshqa joyga targ'ib. Mendan ol demoqchi bo'layotgan bo'lsangiz, ochig'ini ayting. U noto'g'ri, sizdan olinmaydi din. Din sanad orqali payg'ambar alayhissalomga yetkazib borsangiz olinadi. Agar masalan aytishadiki, falon hadisni ma'nosi manaqa, mazhablarda bo'lsa manaqa deyishadi. Siz o'sha hadisga ma'no aytayotganda o'zingizni mazhabingizni aytyapsiz aslida. Siz o'zingizni mazhabingiz fikrini aytyapsiz. Ya'ni siz o'qigan, siz tushungan, siz bilgan mavzuga ko'ra o'sha hadisni ma'nosi shu. Lekin sizni fiqhingiz bilan Abu Hanifani fiqhi yonma-yon tursa, ummat Abu Hanifani fiqhini oladi. Bitta 23 yasharlik bolaga, 24 yasharlik bolaga savol berishsa nima deyapti? Abu Hanifaga bu hadis yetib bormagan deyapti. Va inson Abu Hanifaga u hadis yetib bormaganligini isbotlash uchun kamida 60 ga kirishing kerak mana shu harakatingda.
u qo'lingizdagi kompyuter, ishingizdagi sizni harakatingiz bilan Abu Hanifaga yetib borgan hadislarni isbotlashingiz ancha qiyin. Ulamolardan ba'zilari aytgan, Abu Hanifaga falon hadis yetib bormagan deb bir hadisni aytishganda oldiroq qo'yishgan ekan. Mana Abu Hanifani Musnatida ikkinchi hadisda siz aytayotgan hadis turibdi. Musnatda Abu Hanifa o'zi rivoyat qilgan bu hadisni. Faqat olmagan, uni uslubiga, u Abu Hanifani qo'ygan asosiga u hadis fiqhi ma'noda olinmagan. Chunki uni qaytlovchi yoki uni nasx qiluvchi undan ko'ra kuchliroq boshqa bir hadis borki, uni olmagan. Buni uslubini isbotlaguncha u 24 yosh kifoya emas. Ulardan bu mavzuda ularni gapiga mahliyo bo'lib, butun boshli mazhab mujtahidining gapini otib yormaslik kerak. Buni ochib berasizmi? Xo'p, Ibn Taymiya ham e'tiqodda chalkashgan joylari ko'p. Kalimulloh Muhammad Siddiq birodarimiz aytayaptilar. Bunaqangi mavzularga kirishmagan ma'qul, chunki Ibn Taymiya, Alloh rahmat qilsin, bu kishining ham o'zini davri, o'zini zamonasi, o'zini atrofidagi ijtimoiy, siyosiy ahvoliga yarasha qilgan xizmatlari katta. Shu hofizalarni eng belini sindirgan zotlardan biri hisoblanadi o'ziga yarasha. Aqida borasida, e'tiqod borasida bor chalkashliklarini ilmiy doirada gaplashish kerak. Ommani ichiga chiqib olib, uni sen bilmaysan, sen bilasan deb bir-birini sansirab mana boshladi. Yoningizda bittasi o'zini pastga tushib olib boshladi. Bu odamni ham ko'pincha shunaqangi axloqsiz gaplarni gapirib yurishini bilamiz. Ana Abu Umar nomi bilan ko'zani taqib olgan bola. Bular mana shunaqa, bularda taassub o'zlarida. Mujtahid kim desangiz, Abu Ibn Taymiya deydi. Ya'ni bittasi ham 24 yoshli bola, mujtahid mutlaqlardan biri Ibn Qayyim deydi. Ibn Qayyim mujtahid mutlaq emas, ijtihodning ta'rifini bilmasdan turib bunaqa gapni gapiravermaslik kerak. Kalimulloh Muhammad Siddiq birodarimizga ham meni musulmon sifatida tavsiyam, musulmonni musulmonga nasihat sifatida Ibn Taymiya to'g'risida yoki Ibn Arabiy to'g'risida mashinga o'xshagan tarix mobaynida 7 asr mana Ibn Taymiyaga 7 asr bo'lyapti. Mobaynida maydonda turgan va ko'p taftish qilingan zotlar to'g'risida omma ichida gaplashmaslik kerak. U kishini qaysi aqidasida qanaqangi chalkashliklar borligini yuzma-yuz o'tirib kitoblar bilan o'tirib gaplash kerak. O'shaqangi suhbatlarda ma'lum bo'ladi. Men juda ko'p kuzatganman, Ibn Taymiyani himoya qilaman degan odamlarning 99%i kitoblarini o'qimagan. Ibn Taymiyani tanqid qiladiganlar ham ba'zida shunaqangi kitoblarini o'qib chiqmagan. Shaxsan kitoblarini o'qib chiqing, ko'ring, ana undan keyin bu mavzuni ommani ichida tahlil qilinmaydi. O'tirib gaplash kerak. Biz Ibn Taymiyadan din olamizmi desa, mabodo Ibn Taymiya rahimahullohdan din olmasak, dinsiz bo'lib qolmaymiz. Bizga Ibn Taymiya Alloh rozi bo'lsin, xizmatiga yarasha Alloh uni rahmatiga olgan bo'lsin, ulamo sifatida e'tirof qilamiz. Lekin Ibn Taymiyadan ko'ra ishonchliroq zotlar bor, ulardan olamiz. Ibn Taymiya rahimahulloh ko'proq isyonchi tabiatdagi odamlarga, qatta kimdandir o'ch olmoqchi bo'lgan odamlarga dastak sifatida foydalanishga qulay zot. Chunki juda ko'p o'rinlarda isyon ruhi bor u kishida. O'shuning uchun ulamolar aytadiki, shunaqangi zotlar bor. Mana masalan, Said Qutb Misrda o'tgan, la ilaha illallohning orqasidan osilgan. Lekin u kishini o'qimasdan turib foydalanishingiz mumkin, u kishining hayotini bilishingiz mumkin, lekin u kishidan bir narsa din ma'nosida olmasdan turib dinsiz bo'lib qolmaysiz. Ya'ni u kishilar bizga asos emas. Asos mazhab ulamolari. Mazhabga tobi bo'lgan, siyosiy ma'noga ishlatish uchun din kerak emas bizga, balki hayotimizda halol va haromga o'zimizni hayotimizga kerak bo'lgan narsalarda din bizni tarbiya qiladi. Dindan siyosiy maqsadda foydalanish uchun biz foydalanmasligimiz kerak. Men aytgan hozir ismi o'tgan odamlarni Alloh rahmat qilsin, o'tib ketgan odamlar, lekin ularni keyingi atbolari, ularga tobi bo'lgan kishilar ko'proq ularni fikrlaridan siyosiy maqsadda foydalanishga urinishgan. Bugungi kundagi o'sha Usmoniylik sulton saltanatini yiqitganlar Ibn Taymiya rahimahullohning maslaklaridan foydalanishgan. Bu bekitib bo'lmaydigan narsa. To'tta mujtahid sanashadi, albatta ichida Ibn Taymiyani sanashadi.
Allah rahmet kılsın. Lakin o kişinin özünü zamanını, özünü davrını, özünü kitaplarını okumasından turup bu hakkında mavzunu kozgamaslık gerek. Allah rahmet kılsın deyişimiz gerek. İslam ümmeti de bütün dünya tan aladı. O kişinin gel buluşu mümkünmez. Lakin kim kayırda, kaysı derecede akidede çelkeş bugün bunu mutahhaslarına koyu verişlik gerek. Hop, İbn-i Teymiyye hakaret kılıp koyduyuz ki, Subhanallah. Şu ahirde ayetke yapıyınız doğru. Allah'tan başka ne hatasını ayetçiliğimiz doğru. Peygamber aleyhisselam hatadan, yani günahdan paklar. Lekin başka adamların hepsi de hata buladı. Hatasını ayetçiliğimiz mümkün. Lekin hakaret doğrumaz. Ulamalarına nispeten hakaret doğru emez. Murut degan so'zga siz nima deysiz? Abdulhamid Xon Xo'jayev. Murut bo'lmasa kerak, siz muridni so'rayapsiz shekilli. Murid iroda qiluvchi degani, ya'ni murid degani o'zi shogird degani. Shogird. Bir ustozga borib turib, sizdan ilm olmoqchiman degani iroda qiluvchi degani. O'sha ustozning muridi hisoblanadi. Ustoz uni qabul qilsa u bunga murid bo'ladi, ustoz uni murshidi bo'ladi, yo'l ko'rsatuvchisi. Bu yerda bunaq joydan hech muammo yo'q. Agar bu mavzu bilan siz sufiylarga nimadir tani otilgan joyda eshitib qolib, bu kalima sizga ham yomon fikr uyg'otib qo'ygan bo'lsa, u fikrni yaxshi ulamolardan, ilmga asosi bor ulamolardan to'g'rilab olishingiz kerak. Murid degan mavzuni hech qanday yomon joyi yo'q. Biz ham muridmiz. Siz ham muridsiz. Mana hozir savol berdingiz, xohlayapsiz. Javobni xohlayapsiz. Bu o'rinda siz ham bir murid bo'ldingiz hozir. Men o'zimni sizga nisbatan murshid demayman, sizga nisbatan ustozman yoki demayman, lekin har bir odam murid bo'lishi mumkin. O'zi xohlayotgan narsasini so'rayotgan odam murid hisoblanadi. Xo'p, fiqhiy tafsirlarning mashhuri qaysi debdilar? Shu men yuqorida aytgan tafsirlarga buni Umarjon Mirbabayev degan bir odam savol qildilar. Tohir ibn Ashur degan mashhur tunislikmi degan bir alloma borlar, zamonamiz o'tgan asrda o'tgan zotlardan. Shu kishini tafsirlari bor. Tafsiri ibn Ashur deyiladi. Bu juda ham ajoyib kitob. Bunda fiqhiy masalalarga ham, aqidaviy masalalarga ham, yangi falsafiy masalalarga ham erinmasdan, to'xtamasdan juda mayda daqiq qilib berganlar. Ibn Ashurdan juda ko'pchilik foydalanadi. Fiqhiy ma'noda shu kishini ham tafsirlariga murojaat qilish kerak. Lekin tafsirlar ko'proq o'sha fiqh masalalariga ko'p urg'u bermaydi. Iloji boricha fiqhiy masalalarni fiqhiy matnlardan olish kerak. Fiqhiy matnni tafsir o'zidan olish kerak. Ya'ni fiqhiy matn deganimizda uni ichida Qur'on, hadis aytilmasligi mumkin, lekin Qur'on hadissiz fiqhiy matn bo'lmaydi. Muxtasar o'qoyani bitta tanqid qildi, 24 yoshli bola. Ana ularni deydi, Muxtasar degan kitobi bor, na oyat bor, na hadis bor deydi. Ha, uni sen ko'rmasang bizda nima ayb? Muxtasar o'qoyani oyat, hadisdan chetga chiqqan birorta gapi yo'q. Aqida matnlarimizda ham shunaqangi uslub bor. Matn degan alohida fan bor. Matnlar hamma oyatda, hamma hadisni keltiraman desa, u mavzu boshqa yoqqa burilib ketadi. Omi odamlar, oddiy dinga amal qilish kerak bo'lgan odamlar matnlardan foydalanish uchun ulamolar fiqhda alohida matnlarni tuzishgan. Muxtasarul viqoya o'zidan oldingi quduriy masalalarini muxtasari. Kichkina qilib matn qilib qo'yishgan, lekin hammasini tagida hadis bor, hammasini tagida oyat bor. Nihoyat mo'tabar kitoblarni, ya'ni islom dinida ayniqsa mazhab ulamolarining orasida eng mashhur bo'lgan, yoyg'in, ko'pchilik foydalangan asarlarning ustidan bunaqangi tahqir gap ishlatmaslik kerak. Muxtasar aniq asoslarga ega. Mana boshida yo fardul vudu, g'osl vajhi deb boshlanadi. Yuzni yuvish, ya'ni fardul vudu tahoratni farzi, yuzni yuvmoqlik deb yuqoridagi oyat karimani oddiy sodda matnda pastga tushirib qo'yilgan. Alloh taolo "Iza qumtum ila solati fagsilu wujuhakum" degan. Yuzinglarni yuvinglar tahoratga
namozga turmoqchi bo'lsanglar degan. Yuzinglarni yuvinglar degan. Yuvinglar amrni ifoda qiladi. Farz bu deb bunaqa gapni gapirgandan ko'ra bu yoqda farzul vudu'i degan. Tahoratni farzi, g'oslul vajhi yuzni yuvishlik degan. Bu matn bu. Yo'q, tagidagi oyati haliga aytgan oyatimiz. O'shaning uchun bunaqangi 24 yoshli bola to'g'risida shu narsani yaxshi bilinglar. Bular juda ham ixtilofni qo'zg'ashlikka urinishyapti. Iloji boricha ularni o'zini haddini bildirish kerak ilmiy asoslarda. Xo'p, Mo'min Ergashbayev degan birodar misol beribdilar. Sodiq Samarqandiy va Abdulloh Zufarlarni darslarini eshitishga bo'ladimi? Endi men bu odamlar bilan shaxsan ko'rishmaganman. 24 yoshli bola deganim o'sha Abdulloh Zufar degan. Bu bolani bir ikkita gaplarini eshitdik. Menimcha bu bolani umuman eshitmaslik kerak. Bu musulmonlar orasiga iloji boricha janjal tiqishga harakat qilayotgan bola. Bu bola o'qish kerak. Bu bolani tanigan odamlardan ham o'zimizda Misrda o'qigan yaxshi qori murattab bolalardan so'radik. Bu bola Misrda yurgan, o'qimagan deyshyapti. Bu qattandir o'zini fikrlarini aylantiryapti. Shu bola aytyapti. Muxtasar degan kitobi bor bularda deb. Butun bir boshli ummatni, butun bir boshli millatni haqorat qilmaslik kerak. Bu Abdulloh Zufar degan bolaga men 100% aytaman, eshitmaslik kerak uni gaplarini. Bu bola o'qisin. Misrda bo'lsa Misrda, Turkiyada bo'lsa Turkiyada bir yaxshi ahli ilmga borib o'qisin. Turkiyada bo'lsa Abu Bakr Sifil degan bir yaxshi ahli ilm odam bor. Borib o'sha odamda o'qisin. Yoki Ehson Shen Ojak degan bir mashhur yaxshi ahli ilm bor. O'sha odamda borib o'qisin. Yana bir 10 yil o'qisin, keyin chiqib odamlarga muxtasar nima, oyat nima, hadis nima, ana undan keyin gapiradi. Shu Abdulloh Zufar degan bolani ba'zi gaplarini eshitdim, juda ham xatarli gaplar. Bitta savol qilyapti. Mana bitta misol keltiray. Aytyaptiki, "Men O'zbekistonda tug'ilganman, Hanafiylarni ichida tug'ilganman. Hanafi bo'lishligimga javob beramanmi qiyomatda?" desa, javobda aytyaptiki, "Agar sen butparastlarning ichida tug'ilsang, butparastlarda tug'ildim deb uzr ayta olmaysan-ku," deyapti. Gapni xatarini ko'ryapsizmi? Abu Hanifani butparastlarga tenglashtiryapti. Qiyos. Qiyos ma'al fariq deydi buni usulda. Sen yahudiylarni ichida tug'ilsang uzrga o'tadimi?" deyapti. Abu Hanifa mazhabi yahudiylarni mazhabi emas-u. Mana shu Abdulloh Zufar degan boladan chiqqan gap. O'zi nomlarini aytishimiz yaxshi emas edi, bularni reklama qilmasligimiz kerak edi. Lekin xatarli zotlar, xatarli insonlar bo'lganligi uchun, ya'ni o'zi qanaqa shaxsiyatini bilmayman men. Menga na plusi bor, na minusi bor bu odamlarni. Menga qizig'i yo'q. Lekin dinimizga soldiryapti bular. Dinimiz to'g'risida qattiq xatarli gaplarni gapirishyapti. Ulardan ehtiyot bo'lish kerak. Bunaqangi gaplarini eshitib, zo'r ekan oyat gapiryapti ekan, hadis gapiryapti ekan demaslik kerak. Hali aytganimizdek, oyat gapirsa, hadis gapirsa, uni ma'nosiga ergashtirmoqchi bo'lganda sizni adashtiradi. Oyatni gapiradi, to'ppa to'g'ri. Hadisni aytadi, gap yo'q. Sahih deydi, Alboniy sahih degan deydi, zo'r. Lekin uni ma'nosini aytayotgan paytda sizni chalkashtiradi. O'shaning uchun ham sanadi bor ulamolarda ilm olgan zotlarga ergashiladi. Sodiq Samarqandiy, bu kishi to'g'risida ham ko'rishmaganman. Yaqin tanishlarimiz orqali xabarimiz bor u kishi to'g'rilarida Misrda o'qigan kishilardan, ilmli kishilardan deb bilamiz. Shu mazhab to'g'risidagi gaplari menimcha sal tadlisdan gapirishyapti. Ilmlari ma'nosida o'zlarining atroflaridagi odamlarga bizni bir narsamiz yo'q, ularga ergashmi falonchiga ergash demaymiz. Ilmli inson faqat shu ilmlarini ummatni birlashtirishga saflasalar bizni orzuyimiz, bizni havas qiladigan tomonlarimiz shu. O'sha ma'noda o'shalar to'g'risida ehtiyot bo'lish kerak. Ya'ni suhufiy odamlardan ehtiyot bo'lish kerak. Suhufiy degani o'zi o'qib olib, o'zi ma'no aytadigan odamlardan ehtiyot bo'lish kerak. Har bir inson ustoziga suyansin. Ustozi va mo'tabar insonlar bo'lsin. Xo'p. Garon Ems degan profil bilan kiribdilar bu kishi. Noto'g'ri o'qigan bo'lsam ma'zur tutasiz. Maturidiy aqidasi bilan tahoviy aqidasi o'rtasida farqlar bormi yoki ikkisi ham bir g'oya tarafdorimi? Maturidiy aqidasi bu ahli sunna val jamoani aqidasi hisoblanadi.
maturidiylik, ash'ariylik, yana yuqoridagi mazhablar to'g'risida aytganimizda ahli hadislar to'g'risida deb ahli hadislar aqidasi deyiladi. Ahli sunna jamoani mazhablariga kiradi bular. Ahli hadislarni ba'zilar hanbalilik aqidasi dedi. Hanbalilarni ham alohida zikr qilishgan. Lekin imom maturidiy va imom ash'ariylarni adashgan deyatgan odamlarni juda ko'pchiligi noto'g'ri tashviqot qilishyapti. Imom Maturidiy aqida borasida kalom ilmi rivojlanib, arablardan boshqalarning ichida musulmonlar ko'payganda falsafa ko'payib, Qur'on va sunnatni mutashobihlariga iymon keltirmasdan uni taftish qilish boshlanganda, bular ahli sunna val jamoaning asl asoslarini qo'yib bergan insonlar hisoblanadi. Bularni inkor qilishlik xatarli maslak hisoblanadi. Imom Tahoviyni aqida matnlari aynan Maturidiylik aqidasiga asoslangan matn hisoblanadi. O'zi Imom Maturidiy yo ikkita yo uchta asos bilan Imom Muhammad shogird hisoblanadilar. Abu Hanifani shogirdlari Imom Muhammadni shogirdlarining shogirdini shogird hisoblanadi. Shogirdlarining shogirdi hisoblanadi. Ikkita asos bilan Abu Hanifaga ulanadi Imom Maturidiyni ustoz silsilasi. Imom Maturidiyni aqidalarini matnini Imom Tahoviy tuzganlar. Aqidatu Tahoviy bu Imom Maturidiy aqidasining matni hisoblanadi. Bular bitta maslak. Ularning farqi bor deyatganlar ixtilof chiqarmoqchi bo'lgan odamlar xolos. Ularni gapiga e'tibor bermaslik kerak. Savollarimiz ham nihoyat yetib qoldi shekilli. Inshaalloh. Xo'p. Tijorat fiqhini o'rganishimiz uchun kengroq o'zgan qaysi kitobni tavsiya qilasiz? Tijorat fiqhi to'g'risida bizda kifoyada ham bor. Kifoyada ham o'sha shu mavzuga qarashli gaplar ko'p. Yana hazratni o'zlarida biz o'qiganmiz Muomalatul Maliya al-Muosara degan zamonaviy moliyaviy muomalalar degan kitoblar bor. Agar arabchani bilsangiz, shu Taqiy Usmoniy degan Alloh u kishini muhofaza qilsin kitoblari bor. Buhus degan ikkita kitoblari bor. Buhusni birinchi bosmasi bor, keyin yana ikkinchi to'ldirilgan yangi bosmasi bor. Bular ham juda ham yaxshi yangi muomalalarga tegishli. Bizda buni o'zbekcha hozir yozganlarimiz bor. Alloh nasib qilsa topshirmoqchimiz, ya'ni chiqarmoqchimiz kitob ma'nosida. Duo qilib turinglar, inshaalloh bu mavzuda ham gaplashamiz. Bizga bu inson noto'g'ri tanishtirib xato deyishgandi. O'sha xato deganlarni o'zlari xatokor odamlar. Imom Maturidiyni ummatni maydonidan tushirishga urinmaslik kerak, kuchingiz yetmaydi. Imom Maturidiy din borasida falsafa kuchayib, odamlar falsafani safsataga aylantirib, falsafani din deb turgan paytida bu odam insonlar chiqib, ularni shogirdlari qattiq harakat qilib aqidani ushlab qolgan odamlar. Ahli sunna val jamoa degan istilohlar dastlab shulardan kelib chiqqan. Payg'ambar alayhissalomning hadislarida biror joyda yo'q ahli sunna val jamoa degan gap. Jamoa bor, lekin ahli sunna val jamoa deb jam kelgan gap yo'q. Ahli sunna val jamoa kim deganda, buni Zubaydiyning kitoblarida bor. Ahli sunna val jamoa deganda barcha ulamolar bir ittifoq Maturidiy va Ash'ariy aqidasini tushungan deydi o'sha davrda. Chunki Imom Maturidiylar chiqqan paytda atrofda Mu'tazilalar, Qadariylar, Mujassimalar, Jahmiylar, Murji'alar hamma yo'ni bosib islomni aqidasiga hujum qilayotgan paytda bular qalqon bilan chiqib o'zlarini ilmiy asoslar bilan chiqib ahli sunnaning aqidasini himoya qilishgan. Ular o'sha Mu'tazilalarga qarshi turganligi uchun Imom Maturidiylarga qo'llarini bigiz qilib bular ahli sunnalar deyishgan. Adashgan toifalar. Endi bugunga kelib ularni adashgan deyishyapti. O yuqorida aytganimizdek Ibn Taymiyya rahimahulloh haqlaridagi bahslarni yakka-yakka o'tirib gaplashsangiz haqiqat yuzaga chiqadi. Facebookda yoki u yoqda bu yoqda yozib xohlagan gapini gapirib yuborishligi bilan Imom Maturidiyga ta'ni tosh otayotganlarga ogohlantirish shuki, keling o'tiring, Imom Maturidiyning kitoblarini olib keling. Muhammad Amin degan bitta bola bo'lardi. Men bloklab qo'ydim.
juda mayda mavzularda har qarasangiz Maturidiyni so'kaveradi, har qarasangiz Maturidiy haqida tuhmatlar gaplarni gapiraveradi. Necha martalab aytdi bunga? Mana Imom Maturidiyni kitoblari bor. Ha, Ibona degan Imom Ash'ariyni kitoblari bor. Mana keltiring, ular deydi, Imom Maturidiy aqidada aqlni birlamchi qo'yadi deydi. Qayda aqlni birlamchi qo'yadi? Aqidada aql birlamchi emasligini Imom Maturidiylar aytgan. Aqidada nas oyat bo'lish kerak. Dalolati qat'iy bo'lish kerak. Mutawatir bo'lmaguncha olmaydi aqidaga. Ohad hadislardan sobit bo'lgan aqidalarni inkor qilsa kofir bo'lmaydi degan gapni Imom Maturidiy aytgan. Ularni o'qimasdan kimmidir yozgan maqolasini ko'chirib Imom Maturidiy adashgan deb yuribdi. Noto'g'ri gap. Bunaqangi narsalardan ehtiyot bo'lish kerak. Saudiya minhajida o'qishga nima deysiz? Hasan Husanov. Manhajida, Saudiya manhaji qanaqa masxa manhaju? Tushunmadim buni. Qaysi manhajda o'qisangiz ham, dinni siyosiylashtirmasangiz, inshaalloh najot topasiz. Dindan siyosiy ma'noda foydalanishga urinishlik insonni halokatga itaradi, ehtiyot bo'lish kerak. Abu Zaynab savol beryaptilar. Nega bizda mazhab borasida boshqa davlatlar kabi kengroq qarashmaydi? Masalan, Turkiyada bir masjidda boshqa mazhablarda namoz o'qishadi, muammo chiqmaydi. Vaholanki ilm Turkiyaga nisbatan o'zimizni O'zbekistonimizda ko'proq rivojlangan. Assalomu alaykum va rahmatullohi. Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Xo'p, bu savolingiz qanday o'zingizda bir xulosa shakllantirib olib, keyin berganga o'xshayapsiz. Unaqa emas. Buni asl tarixiga qaraydigan bo'lsangiz, men kecha oldingi suhbatda gapirdim. Hazrati Usmon radhiyallohu anhu musulmonlar orasida ixtiloflar, bir-birlarini kofirga chiqarishlik rivojlanib ketganda qiroatni bitta qilishlik uchun kitobni yozdirganlar, Qur'oni Karimni bitta mushafga jamlaganlar. Bu ularning ijtihodi va sahobalarning ijtihodini hech kim bid'at deya olmaydi. Nima uchun bu ishni qilgan desa, illati sifatida. Bir ishni qilsa, uni sababi borki illati. Nima sababdan bu ishni qilgan desa, qiroatlar ko'p edi. Uni ham qiroatiga hech kim indamasa bo'lardi, buni ham qiroatiga hech kim indamasa bo'lardi. Lekin Usmon radhiyallohu anhu aytdilarki, oradagi bir-birini takfir qilib, bir-biriga qarshi urushayotgan odamlarni bitta mushafga jamlayman deb, Usmoniy mushafni, rasmiy mushafni, rasmi Usmoniyni jamlaganlar. Nima uchun? Siyosiy ma'noda musulmonlarni ittihodini, birligini saqlash uchun. Endi bitta mazhabga amal qilishlikka agar shunaqangi asos qo'yilsa, ulamolar bunga ruxsat bersa va shuni ma'qul ko'rsa, bu ana shunaqangi o'zaro bir-biriga ixtilof chiqarishligini oldini olish uchun bo'ladi. Masalan, Misrga borsangiz bunaqangi gap yo'q. Saudiyaga borsangiz bunaqangi gap yo'q. Boshqacharoq gap bor ularda. Turkiyaga borsangiz unaqa gap yo'q. U yerda ham boshqacharoq gap. Lekin bizga kelib bir odam boshqa mazhabni ibodatini odamlarga tashviq qilsa, targ'ib qilsa, yuqorida aytganingizdek 100 ta mazhab bor edi, 200 ta mazhab bor edi desa, 8 ta odam oldiga kelib, "Bo'pti, menga Avzoviyni mazhabini bo'yicha o'rgating, o'qiting" desa, o'qita olaydimi? Hasan Basriyni mazhabini o'qimoqchiman, menga Hanafiy mazhabi kerak emas, menga Hasan Basriyni mazhabini o'qitinglar iltimos desa, o'sha 100 ta mazhab bor deyotganlar o'qita olaydimi? O'qita olmaydi. Bir gapni gapirayotganda uni natijasiga javob bera olsangiz, uni gapirishingiz kerak. Bizda Hanafiy mazhabi bo'yicha diningizga amal qilsangiz, Qur'onga, hadisga amal qila oladigan saviya bormi desa, 100% hamma aytadiki, bor deydi. Xususan hozir hatto o'zbekchasi bor. Arabchasini qo'ying. O'zbekchasiga chiqdi. Millat shunga ummat harakat qildi, mana alhamdulillah robbil alamin erishdi. Imomlarimizning 80-90% bu ma'noda saviyasi yetarli. Shunaqa bo'lgandan keyin ixtilof qilmaslik kerak. Agar shunaqangi saviyaga chiqib, hamma ilmiy ma'noda kuchayib ketsa, u Shofiyga, bu Molikiyga amal qiladigan manbaga ega bo'lsa, bemalol. Shuning uchun bir davlat shu ishni qilayotgan bo'lsa, to'g'ri ma'noda tushunish saviyangiz bo'lsa, tushunib qo'yaverish kerak. Yaxshi, asl to'g'ri qilishyapti deyish kerak. Chunki 90, 91, 92, 93 yillarda biz tirikmiz, o'sha davrni eng tirik guvohlarimiz, ko'rganmiz qanaqa ahvol bo'lganini. Mazhabni mahkam ushlaymiz deganlardan hech janjal, to'g'ri, johillarning ichida bo'lgandir, lekin janjal ulardan chiqmagan. Bu mavzularda meni to'g'risi tilimni ochmanglar, juda yaxshi tarixiy guvohlardan biriman. Hozir ko'pchilik 90, 91, 92 da tug'ilganlar bu mavzularni bilmaydi.
mavzularga ajratilgan tafsirlar haqida ma'lumot bersangiz. Xotima Samatova savol qildilar. Bunga sal ishora qilib o'tdim. Hazratda Qur'on ilmlari degan kitoblari mana yetirihilal.nashr.uzmidi shunda bor ekan. Shunga olib o'qinglar, unda bor. O'sha tafsirlarni mavzulari, ilmiy asoslari kimlar yozgani haqida ham gaplar bor. Inshaalloh shu joyda suhbatimizni to'xtatamiz. Alloh barchalaringizga xayriyat, saxovat, hammamizga fahmiyat, din diyonatimiz to'g'risida g'ayrat, shijoat bersin. Birdamlikda ummat g'amida, din g'amida harakat qilayotgan ulamolarimizga Alloh subhanahu va taolo barakotlar, zehrlariga barakotlar bersin. Bundan keyingi hayotimizda ham dinimizga, shariatimizga amal qilib borishimizda Alloh taolo o'zi yordamchi bo'lsin. Subhanakallohumma va bihamdik, nashhadu alla ilaha illa anta va nastag'firuk va natubu ilayk va akhiru da'vana anil hamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.